Mana. Mana akalar, Olyapti, tushyapti mana. mana baliqlarimiz tushyapti mana. Mana tutdi deyapti. Mana xudo xolasa. Xudo xolasa. Ketdi ana. Sovrinlari bor akalar. Kelaverasizlar. Grupamizga joylarini lokatsiyalarni tashlab qo'yamiz. Xudo xolasa baliqchi navandalari kelib tutaverasizlar. Baliqlarimiz faqat sarasi. 1,5 kiloliklardan mana xudo xolasa. Baliqlarni yaltillab turishini qaranglar. Janavorlar, mana. 1 kilo, 1,5 kiloliklardan. O'ylab olaversiz. Olaver. Mana 100 kilogram xudo xolasa bugungilik 25 dekabr kuniga kelaverasizlar. Natijalar bo'lyapti. Kelaveraylik. U unaqa to'kish kerak. Qaqa to'kay? U dimga to'kiladi. Dimga? Narigami? Bu yoqqa ham U to'kaylik. nariyoqqa. Bo'pti, ketgan narigami? Qaqa. Bu yoqqa. O, mana o'sha yoqqa ketdi. U dimga to'kiladi. Kelaveringlar. Mana aytda to'kaveramiz, ketaveramiz. Ketgan to'kaveramiz, yuboramiz. Hormanglar, hormanglar, Alloh tog'a. Hey! Charchamasdan charchamang. Bonus qo'yib yubordik. Bonuslar ketdi. Ha, olyapsizlarmi? Bonuslar. Mana ikkinchi joyga Ana. mana 50 E hammaga omad, ey! Ketdi. Natijalar bo'lyaptimi akalar? Ha, nimasi? Belgisi 4 kiloli eng kattasi aka. Karasni ham chiroylilari kelibdi-yu, ha? E, karasi yo'q bu yerda. Zerkanning sazan. Qo'lga sazan. Sazanmi? Sazan, sazan zerikanli deydi. E, Zerikanli. tangalar bu boshqachasidan ekan.